Assalomu alaykum aziz do'stlar. Tom Market appga qanday qilib Bitget Wallet to'lashni o'rganamiz. Xo'p, qaraylar. Videoni boshlashdan oldin like bosib qo'yinglar. Addush 2 ta, 3 ta, 4 ta kontargacha ulashni hammasini o'rgataman. Nasib bo'lsa ketdik qaraylar. Birinchi navbatda start knopkasini bosamiz. Emaytda Connect Wallet degani bor, shuni bosamiz. Qarab turinglar. Xo'p, demak, siz telefoningiz iPhone, Android farqi yo'q, hammasi bir xil. Emaytda yozilgan mana. Pastroq tushsangiz, u siz iPhone'ingizga mos chiqarib beradi. Hozir men Android uchun ko'rsatayapman. Xo'p, Play Market'dan ko'chirib olamiz. Mana chiqadi. Install knopkasini bosamiz do'stlar. Videoga like bosishdan chiqmasin. Aytib o'tganimdek, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta Telegram profilingiz bo'lsa farqi yo'q. O'sha hammasi bo'lasi o'rgataman hozir. Video shuning uchun cho'tki bo'ladi, like tayinmanglar. Xo'p, demak, videoni ko'chirib olguncha biroz kutib turamiz do'stlar. Videoni to'g'risi montaj, adashmasam montaj qilmayman. Chunki ko'p vaqt ketib qoladi, render, pender, saqranit, baqranit vaqt ketib qoladi, shuning uchun sal-sal o'tkazib ko'ringlar, xo'pmi? Kelishdingmi? Xo'p, videoni o'sha Play Market'dan o'zim ko'chirib olguncha sal kutib turamiz do'stlar. Bitget Wallet, Crypto and BTC. Ya'niki Bitget birjasini hamyoni tarjimasi kriptovalyuta uchun va Bitcoin uchun. Crypto and Bitcoin o'zini bir alohida qilib bergan, qaranglar. Xo'p, open da bosamiz. Ko'chiryapti. Xo'p. Allow deb bosamiz. Keyin aytib qo'yaman, aytib muhim joyi bor. Import emas, mana shunday create a wallet deb bosasizlar. Emaytdan agree ni bosasizlar. E create now deb bosasizlar. Yo'naqa eslab qo'ylar, qayerda bir daftar tutasizlar do'stlar. Men konkret o'rgataman, chalachib emas, bilasizlar. Bir daftar tutib, mana qayerga yozinglar mana. Bitgetmidi? Xo'p, Bitget wallet deb yozinglar xullas. E mana kirish kodi. Kirish kodi xullas. 2 nuqta, men 000 qo'yib tashlayman, osonroq bo'lishi uchun. 2 marta teraman mana. Siz o'z xohlagan parolingizni qo'ysangiz bo'la. Men 000 deb tashladim. Xo'p, 000 xullas. Xo'p, mayt yoziladi mana. We create your biz hozir wallet ziyoratayapmiz. Yana bir to'da oldi qo'shdi gaplar va your wallet is now ready, ya'niki sizning walletingiz hozir tayyor bo'ladi. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, wallet tayyor bo'ldi. Qarab diqqat bilan qarab turinglar. Mayta walletni nomi mana, mayta my wallet degani walletni nomi tushunarli. Mayta backup degani bor. Backup bu mana bu telefoningiz udalib ketadi-yu, udalib bo'lganda tiklab olish uchun kerak. Shuning uchun bizga mana bu backup muhim do'stlar. Men har doim xavfsizlikka birinchi navbatda e'tibor beraman, shuning uchun backupni olaman. Backupni bosaman. I backup o'sha nimadir. Hozirgi mana parolni terasiz. Hozir kiritgandagi parol so'rayapti. Biz 0000 qo'ygandik, shu parolni terdim. Maytda endi mana 12 ta kod bor do'stlar. Mana daftarga yozib qo'yasizlar. Xo'p, back up deb yozasizlar. Mana hammasini yozib chiqasizlar, bir xullas. Birinchisi nima ekan? Xo'p, pump. Xo'p, pump keyin xullas. Ikkinchisi nimadir? Uchinchisi nimadir? Mana shunday xullas 12 tani yozasizlar. Yozib mana shunday ko'chirib qo'yasizlar, juda muhim. Shunda shu orqali tiklab olasizlarda, valli telefon prashka bo'lib ketsa. Shuni uni qo'yib olasizlar, yo'q bo'lsa screenshot qilsanglar, bir screenshot qilmaydi. Yiqildik qo'y. Xo'p, lekin screenshotga ishonmanglar, daftarga yozinglar. Men har doim yozaman daftarga. E backupni bosamiz, yemaytda so'rayapti mana. Daftarga ko'chirib oldimi? Aytayapti, ikkinchisi nima edi, to'qqizinchisi nima edi va o'ninchisi nima deyapti undagilar. Do'stlarim so'raydi mana ichini deb. Xo'p, endi bitta undan ko'rib olaman hozir. Hozir galereya kiraydi. Xo'p, galereya qani edi? Mana galereyaga kirdim. Xo'p, ikkinchisini so'rayapti. Ikkinchisi xo'p degani ekan. Yozib olay, keyin ichini so'ragandi. Xo'p, 2 9 10. 9 nima ekan? 9 sayt. Xo'p, o'z so'rayli, o'zi mandanroq qilganda. Xo'p, 9 sayt va 10 mi? 10 fire. Kesita yozgansiz qiz endi, misol uchun. Men prosta ko'rsatyapman sizga. Xo'p, endi mana qay pastdan tanlaysiz. Ikkinchisi nima edi bizda? Ikkinchisi xo'p edi. Xo'p degani umid qilmoq degani. Qani xo'p. Xo'p, juda sharmanda qildi-yu. Xo'p degani mana ekan. Xo'p. Keyingisi 9-inchi sayt. Sayt degani tamommi? Shunaqa tarjima beradi. Xo'p, 10-inchisi fire. Fire degani olov degani. Biz mana shunaqa qilib kiritasiz. Continue ni bosasiz. Xo'p, walletimiz tayyor bo'ldi do'stlar. Mana wallet degani bo'z bitta Telegram akkaunt uchun o'ylayapsiz. Qolganini o'rgataman. Qarangiz, walletimiz tayyor. Orqaga qaytib, xo'p, Telegramga kiramiz. Telegramga qaytib olamizda, endi qaranglar. Maytdan connect deb bosamiz. Telegramga qaytib connect deb bosamiz. O'z kiradi bu qa. E maytdan u bor.
approve degani bor. Approve ni bosasiz, qarab turing. Return to website yoki stay invalid bor. Men stay invalid deb bosaman. Yo orqaga qaytib Telegram kiraman mana. Ulandi, ko'rdingizmi? Bu bitta account edi, ikkinchi account ko'rishtirib o'taman. Diqqat bilan qarab turing. Task bo'limiga kiramiz. Endi bonus olishimiz kerak-ku. Ko'rasizmi, aytdi, biroz kutib tursanglar, bonus oladi. Tushundilaringmi, to'g'rimi? Yo, kuttirib bonus olishni kutayman. Mana. Bo'ldi. Bu bitta nonga ulashadi, do'stlar. Bitta Telegramga ulashadi. Endi qarab turing. Men adush o'rgataman dedim. Endi ikkinchi Telegramga valet to'lashni o'rgataman. Endi ayrimlarda 2 ta, 3 ta profil bo'lishi mumkin. Hozir 1 sekund telefon shuna qo'yib turaman. Zapsimiz ketyapti, do'stlar. Men keyingi akkauntga kirib olyapman. Xo'p, adush o'rgatmoqchiman. Shuning uchun shunaqa. Xo'p, linkimiz qani edi? Kiramiz. Xo'p, do'stlar, men hozir mana ko'rib turibsizlar, bu ikkinchi second profilim, ikkinchi profilim. Xo'p, task bo'limiga kiraman. Endi qaranglar, ikkinchi profilingizga kirasiz-u, to'g'ridan-to'g'ri startni bosishga shoshilmang. Ikkinchi profilda ikkinchi valetga o'laymiz, tushundingizmi? Ikkinchi valet qanday ochiladi? Qarang. Ikkinchi valetni ochish uchun yana Bitget valetga kiramiz. Mana My Wallet degan yozuv bor mana. My Wallet ustiga bosasiz. Bossiz, mana bu yerda Add Wallet degani bor. Ikkinchi valetni qo'sh, bosasiz. Emaytdan qarang, 12 word degani bor. 24 tali juda kuchli, bizga 12 tali yetadi. 12 wordni bosasiz, endi yana boyagi paroliz bor edi-yu, bir kiritganmiz 00 qo'ydik. 00 terasiz. Xo'p, endi qarang. Yana ikkinchi valetni yaratyapti. Mana bu yaratgan valetimiz, mana o'si bor, bu mana hammasi bu birinchi Telegram profil uchun edi. Birinchi Telegram profilga bu. Tushunali, bu birinchi Telegram profil uchun bu, tushunali? Hozir ikkinchi ayrimlarda 2 ta, 3 ta akkaunt bor, shuncha o'rgatyapman. Bu ikkinchi profil uchun. Xo'p, let's go deb bosasiz mana. My Wallet 2 deb chiqdi, ko'rdingizmi? Xo'p, buni endi mana qo'yaman. My Wallet 2 xullas. My Wallet 2. Endi yana shu nima qilamiz? Yana backup ini olib qo'yamiz buni xavfsizlik yuzasidan. Xo'p. Yana boyaga 000 bu bitta 000 bor kirish kodi bo'ladi valletga. Em aytdi yana 12 tali kod beryapti. Yana 12 tali kodni boyaganda yozasiz. 1 2 3 4 5 6 Xo'p, mundoq 12. Faqat adashib ketmang, bunday bergan 1 2 3 4 qilib bergan. Xo'p, endi qarang, daftarga yozuvingizdan so'ng bosasiz. Xo'p, endi 5-chi, 3-chi, 7-chi kodlar so'rayapti. Xo'p, bizga 5 kerak, 3 kerak va nechi kerak? 11 Xo'p, 11, 10, qisqasi necha edi mana? 7 mi? Yana menga o'xshab faqat 3 narsamiz bo'lmaydi, hammasi yozasiz-da, 12 dan ko'chirasiz daftar uchun deysiz. Xo'p, qarang endi. 7 mi deb? 7. Xo'p, mana hozir galereyaga kirib olay. Xo'p, mana galereyaga kirdim. 3-chisi nima ekan? Swim. 5-chisi Profit. Hamda 17 mi? 12 mi deb nechi edi? 7 mi deb? 7. 7 slim xullas, 7 edi shekilli. Xo'p, valetga qaytaman. Demak, 5-chi swim. Swim 3-chi. Sharmanda qildi, 3-chi swim ekan. 3-chi swim, 5-chi profit. Swim degan so'zmi? Profit foyda degani. 7-chi slim. Slim bu sirpanish, mana madrada xullas esimda yo'q. Va bosamiz. Qaranglar endi. I xato debordi-yu. Tushunmadim. E 5 profit ekan-u. Adashib ketibman. Profit Swim va Slim mi? Slim qani edi o'lur. Ha bo'ldi, ikkinchi valetimiz ham tayyor. Endi qaranglar do'stlar. Ikkinchi valet tayyor bo'lgandan keyin Telegram ikkinchi profilda biz hozir endi startni bosasizlar va ulashni bosasizlar. Ulashni bosgandan so'ng maytdi apply, approve bor va yana stay invalid qilasizlar, chunki boshqa Telegram kirib ketishi mumkin-da mana. Mana bu ham ulandi, ko'rdinglarmi? Mana shunaqa bo'laverasiz. Mana ikkita profilga ulab ko'rsatib berdim. Yana bitta profillar bo'lsa, shu jarayonni bajaraverasizlar xullas. Yana bosib, maytdan My Wallet'ni bosib, 3-chi valetni ochib ketaverasiz. Bu yo'q qiyin emas-ku. Mana sizga addush va konkret o'rgatdim. Like'ni bosinglar. Salomat bo'linglar.